Assalomu alaykum. Sportsuz sizlarni xursand qilishda davom etadi. Bugun komandamiz bilan birgalikda terma jamoamizning mashg'ulotini yoritish maqsadida Toshkentdagi mo'jazgina Lokomotiv o'yingohiga tashrif buyurdik. Bugun nasib qilsa futbolchilar bilan intervyular va ularni o'sha mashg'ulot jarayonini sizga jonli ravishda namoyish etishga harakat qilib ko'ramiz. Sportsuzni kuzatishda davom eting. В тот день, когда берем Eldar, milli terma jamoa yig'iniga keldingiz. Kayfiyatingiz qanday? Kayfiyat milli terma jamoa kelganda dam olib bo'lgan. Romadagi ishlaringizdan ko'nglingiz uchar to'lmayotgan bo'lsa kerak. Albatta, ko'proq o'ynashni xohlayman. Bunga nima qara? Bilmadim, balki yetarlicha nima deydilar. O'zimda yaxshi tomonlarni ko'rsatdim. Namanganda turnir bo'lib o'tadi. Ana shu turnir haqida nima deysiz? Turnir endi birinchi navbatda bu muxlislar, nima deydi, vodiy muxlislari uchun juda katta bayram bo'ladi. Albatta ularni xursand qilishga harakat qilamiz. Muammo bilan hech qanaqa munosabatda yo'qmi? Yo'q. Har doim qanaqadir. Endi ya boshidagi raqamiz bu yaxshilik. Rejiga ko'ra keyingi mavsumda ham Romada qolish bormi? Kontraktim bor albatta. Agar nima deydi o'ynaydigan bo'lsam albatta qolish niyatim bor. Lekin bu ko'p vaqt zaxirada o'tkazish niyatim bor. Oxirgi savol, Temi Abrahamni Angliyaga qaytishi mumkinligi haqida gapirishyapti. Uni ketishi sizni qolishingizni kafolatlaydimi yoki bunga uni ahamiyati yo'qmi hech qanaqa? Ketishmoqchi ekanligingiz. Yo'q, ahamiyati yo'q. Mana bu savol endi. Oldin aytishardi, Rostovda gol ura olmasdi, terma jamoaga kelib gol urib, yana Rostovga yaxshi kayfiyatda borardi. Hozir ham shunday bo'lishi mumkin Namanganning turnir haqida. Qirg'iziston, Tojikiston o'rganda. Albatta. Mursun mümkün. Hücumçu birinci zembatı korusu o yüzden bugün şart çok başladı. Şart çok. Hareket kalaman korusu. Hemen geldi muhlislerine kadar. Muhlislerine fakat ne dedim? Estadan çarlıp kalamaz barcağını. Orada patlaşışını. Biz buralarda çıralı oyumuyla korsan kaç kere kadar. Kuşan çekme ben de. Adilxon.
Fisca e patão sendo minha tempo do pele fisca pois matri toda da samo eta pois matri por soldado com o batalha de um a primeira toda aqui você concha continuar na final da liga você concha continuar na final da liga vai сейчас назад, не? Назад вперед и назад рука. Давай. Сейчас меняем. Просто смотри, да, соперник у врата не работает контра. Всегда. И каждый раз немножко быстрее. Давай. Каждый раз немножко быстрее. Давай. Немножко, как будто чуть-чуть плечом и потом. Давай. Лево, право, лево, право. Давай. Četiri skipinge i sunda. Davaj. I četiri skipinge i sunda. Davaj. Ej, prava. Evo, sunda živa. Ok, davaj sunda. Tak. Tak, tak, tak. Kaži, ja sam noško mi sve, davaj. Po sredini polja, vrnut se po sredini polja. Давай. Два. Сюда. Немножко бегаешь. Сюда. Один прыжок. И меня. Так, сюда. Более вот мог, да? Так, Маша, пойдем. Само сюда. Садат, ну, плюс-то. Ассаламу алейкум, алейкум, ассалам. Ахамдулла, яхшим, бегаешь, прыжок. Немножко быстрее. Чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть. Нам побили. Mana ulan ulcule boshqa yana nima qilmish? Buni paxtaga yo'lovchi 100 000 aka. Faoliyatingizda birinchi marta legioner bo'lib erini ko'rsatyapsiz. Ular hozirda turnir jadval bir joyda ketadi. Kayfiyatlar qanday yo'lda? O'rmoqlashish qanday? Xudoga shukr, moslashib ketish yaxshi bo'ldi. Jamoada yuqori kayfiyat, bolalar iliq kutib olishdi. Hozirda birinchi o'rinda ketyapmiz. Xudo xohlasa, shuni saqlab qolib, muxlislarni xursand qilish niyatidamiz. Erondagi futbol O'zbekiston futbolini nasib qilaqdi? Asosan kurash uchun, endi O'zbekiston chempionati ham kuchli, biroq endi o'rda sujelar ko'proq barbaga qo'yaveradi. O'yin uncha-muncha to'xtamaydi. O'rda ko'p o'yin Atak'a oç oyun taklif edeceğim. Şunu söyle falan. Atak Uzbekistan çepiyatı hemen çıkacak. Maşgulatlarda çanak fark yok. Maşgulatlarda asasen farkı asasen ola da okur geçe hareket edeceğim. Şunu da fark var. Lakin biz her çempiyonattan ola tek dişliyemez. Lakin ola okur geçe kuraşı ve okur geçe oyun yaşar. Uzbekistan faaliyetlerinde trenajör zarlayı kamera açıklanıyız. Ben vermek yok. Uzbekistan hep trenajörde çıkışardı. Burası da O'zbekistonda ko'rish ishmaydi, lekin media qilmaysan. Klublarda hali media unchalik darajada rivojlanmagan bo'lishi mumkin reklama. Ayronda
reklama juda ham rivojlanadi. Media, baleyishlar juda rivojlanadi. Ularda ko'rishadi. Bizdan uchun, lekin bizda ham fiziki bolalar juda kuchli. Faqat vitaminizatsiya bo'lishi mumkin. Orada Yevropa darajasida haqiqatan vitaminizatsiya treningdan keyin, o'yindan keyin yuqori darajada haqiqatan. Bizda faqat shunday bo'lishi mumkin. Til borasida muammo bo'lmayaptimi? Qaysi tilda so'z suhbatlashasiz jamoadoshlar? Xuddi hozircha ingliz tilini o'rganyapman, sekin-sekin. Xudo shukr, ingliz tilida. Oxirgi hazilam savol. Eron klubiga o'tganingizdan keyin Instagram sahifangizda obunachilik keskin ko'payib ketgansiz. Hayron qoldingizmi? Yo'q, chunki bilardim, o'sha Eron muxlislari juda ashaddiy. Uni hayron qoldirmadi. Biz ularni ogohlantirishganda, shu Eron muxlislari juda ham futbol sporti yaxshi ko'rishi va orada qanaqa natija talab qilishini bilardim. Terma jamoa haqida Navruz klubiga fikrlaringiz. Terma jamoa kelib qo'shilganimdan juda xursandman, taklif olganimdan. Xudo xolasa Navruz klubida balishga xursand qilishni niyat qilamiz. Rahmat. Rahmat.